Ustoz. Murodjon. Hayotda sal nimadir siqyapti. Meni hayotda faqat bir narsa siqadi. O'sha nima? Nega kirlarimizni kir sovunda yuvamiz? Toza sovunda yuvsak bo'lmaydimi, ustoz? To'rt devorda qahratonda dardlarimni ayt. Bola, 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 vaqtimiz kamroq, keyinroq tushasizlar, iltimos. Nima? Bola. Nima keyinroq tushadi? Ustoz, sizni Shohruxxon qilgan mana shu muxlislaringiz emasmi? Nima deyapsiz siz? Vaqtimiz yo'q bizani. Siz kecha telefonga ham shunaqa javob berdingiz. To'yga zakaz tushyapti, qo'pol muomala qilyapsiz. A shular orqali biz Shohruxxon bo'ldik. Sen menga muomala qilishni o'rgatyapsanmi? Nima deysan, nima deysan? Ustoz, bu sizni pulingizdan ham uryapti. Ishonmasangiz hozir cho'ntagidan dollar ham chiqadi. Hey, Jim, jim. Mana. Ey nosakat. Mana bunisida menimcha. Mana. Mani pulim bu. Ber. To'g'ri aytishgan ekan. Zo'r bo'lsang begonalar salom berar soyangga. Yaqinlaring pichoq urar orqangga. Telefonni Siz shunga ishonyapsizmi? bunga ber. Bugundan siz administratorsiz. Sen bilan uyda gaplashamiz. Aka, Aka demang. Administratsiya nomerini bering. Bering bu yoqqa. nima tiqilib bo'l. To'g'ri to'g'ri gapir. Bir kun boshingizni yeydi mana shu. Kim? Bir kun boshingizni. O'chir ovozingni. O'zing o'chir. Bor yo'qol o'zing. Bor yo'qol. Qayerdan kelding? San'atkor uchun haqiqiy do'st topish juda ham qiyin bo'ladi. Sizda haqiqiy do'stlaringiz bormi? To'g'ri aytdingiz, bugungi kunda haqiqiy do'st topish juda ham qiyin, ayniqsa san'atkorlarda. Lekin meni juda ham yaqin insonim bor. Men uchun eng qadrdon do'stim Murodjon, keling, sizni bir tanishtirmoqchiman. Azizlar, meni eng yaqinim, yaqin do'stim mana shu Murodjon bola. Boringizga shukur ustozim. Boringizga shukur. Ustoz bitta duo qiling. Ustoz, yaxshi borib keling. Ey Murodjon, yur Dubayda aylanib kelamiz. Ya Dubayga menga balo bormi? Qishloqda administratsiya nomerga javob berib turaman ustoz. Ha, uyda shitdan shundoq kalit tog'in manikida turib tura qol. Shitdami kalit? Ha. Mashinam yo'q-ku ustoz. Ay, mana mashinani kaliti. Hayda maza qilib. Umringizdan baraka toping ustoz. Eson-omon mazza qilib dam olib keling. Ya'ni zajgalka o'tkazmay ushlab qolishadi ustoz. Sen qayerdan bilasan? Bilaman endi. Mayli ustoz. Bo'pti, Yaxshi borib keling ustoz, o'zingiz ehtiyot qiling, videolar qilib turing. Mayli. Bo'pti ustoz. Yaxshi qol. Xo'p. Shoshma, shoshma, san bola, Shohruxxonmisan, Shohjahonmisan, uraymi, ha, tumshug'ingga tushiraymi? Odam podam emas ekansan, bilasanmi? Man seni odam deb bor peshinamni yig'ib navaramni to'yiga ishlab, nimaga kelmading, ha? Kidat qilding-ku mani san bola. Men chet elda edim. Qanaqa chet el, Murodjonmi, bir administratoring bormi sani? Bor. Hamma pulni o'shanga berganman, nimaga kelmaysan? Nimaga berasiz unga pulni? Ha, administratorman dedi, Toshkentda bo'ladi dedi. Shohruxxon, seni hurmat qilib banketga chaqirgan, nimaga kelmading? Men dam olishda edim. Administrator shu o'tirgandi-yu. A, bo'lishi mumkin emas bu narsa. Bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Temur. Voy. Ye, Shohruxxon? Kim chaqirdi Shohruxxonni? Nima qilyapsizlar mani uyimda? Nesiga chakvoz? Qanaqasiga sani uying bo'ladi? Kecha olganman bu uyni. Keng yarmiga sotib yubordi. Yaxshi bola ekan. Qiynalgan bola ekan. Nima edi haligi ismi? Murodjon. Murodjon. Bundan keyin doim ko'zingizni ochib yuraman. Au-dessus des vieux volcans, glisse tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage. Murodjon! Ustoz, shogirdlikka olmaysizmi? Shogirdlikka?